Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoksid mahsulotlarini tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlati ishlab chiqarilgan pigmento mahsulotlarini tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100% gacha xolos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa Misr ishlab chiqarilgan erkaklardan jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar. Sof-sodon internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar plaj. Tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Do'stlar, ruxsatlari bilan sizlarga Andijon mashina bozoridan sotiladi. Yili yangi 7500 birinchi kami bor. Yo'lida qilib cho'tki qilib pul bo'shatishga o'tib beraman deyapti. Xullas do'stlar, katta xush xabar sizga bo'laveradi. Damas narxi ham, Nexia narxi ham, Cobalt narxi ham hammasi Andijon mashina bozori uchun narxlar tushib ketdi. Nafaqat Andijonda, balki butun O'zbekiston do'stlar narx tushyapti. Ko'pchilik hali jitavr hozir trendga chiqib ketdi-yu, 21 ming dollardan narxi tushib ketdi deganlarga do'stlar, mana GM ham uje pishdi, narxlar tushyapti. Xudo xolasa pulni bosib yotgan akalar ko'rpantayda bosib yotavermasdan, uni bo'bona bosirmasdan shamollatib yetib olib kelib, bitta mashina olib qo'ysa, kuzda yana narxlar ko'tariladi. Bu yana bilmadim 52 yillik. O'zi statistika bo'yicha kuzda ko'tarilish kerak narxlar. Nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Endi bilmadim. Shuning uchun olganlar olib qo'ylar kerak. 2019 tozani ko'rsatdim 6800 ga sotilganini. Gazlari bor 145 ming urgan. Balonlari ham yap-yangi bitta dehqon xursan o'zi yo'q minib ketdi. Undan tashqari do'stlar 18 da yerda kraskasi bordi 6200 kam bordi ko'rsatdim. 14 da ko'rsatdim 5200 kam bor. Muqaddas Ramazon oyi uchun tayyorlangan ajoyib sovg'alarimiz o'z egalariga yetkazib berish harakatini boshladik. Musofir farzandlaringizdan otajon, onajon deb Qashqadaryodan bir klientimiz buyurtma berdi. Qur'on kitoblari ham arabcha, ham o'zbekchaga tarjima qilingan. Ramazon oyida ro'zasini ochish uchun obizamzam suvlari, mushk ambarlari, asosiysi pastki qismida yumshoqqina bo'lgan joy namozlari. Ramazon munosabati bilan o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni xohlasangiz bizga murojaat qiling. Inshaalloh uy manzilingizgacha bepul yetkazib berish xizmatini taklif qilamiz. Bor, xullas hozir gapirsam videoni tushunib qolasiz, undan ko'ra oxirigacha ko'ringlar. Agar video rostdan ham arzon damaslarga to'la bo'lsa, kommentariyaga rostdan ham arzon ekan Mahmudjon deb kanalga albatta obuna bo'lasiz. Agarda do'stlar, men yolg'on gapirgan bo'lsam, videodagi damaslar hammasi qimmat bo'ladigan bo'lsa, kanalni shunday tark etib chiqib ketaverasiz, men roziman. Chunki sizlarga xudo xolosa 100% arzon mashinalar ko'rsatganman. Hamda akalar yana bitta kanal ochib qo'yganman, Shohbirat degan kanal, mana bu yerda rasmi chiqadi, mana bu to'g'ri uchada vukka chiqib keladi. O'sha kanalga ham o'tib obuna bo'linglar. U kanalda faqat arzon mashinalarni bitta-bitta sirochni sotiladigan mashinalar bo'lib qoladi, uyga pul kerak, eng arzon deganlarga axshar bitta-bitta kanalga joylab turibman. Uni ham qo'ymaysizlar. Olganlar darmonda, olmaganlar armonda akalar. Xullas bugun bozor zo'r bo'ldi, bozorni yakunlayapmiz akalar. O'zi hali mashinalar ko'p, soat 1 ga qarab, 2 ga qarab ketyapti, mashinalar ko'p, oson bo'ladi. Lekin o'zim ham ishlarim bor, shuning uchun majburman bozorni tark etishga. Like bosib qo'yinglar, qancha ko'p like bo'lsa, shuncha ko'p arzon mashinalar chiqaraveraman aka. Daje mashina purushlar ham pul bo'shatishga, biratishga deyapti. Arzon berib yuboraman, zararga deyapti. Olganlar olib qo'yinglar aka. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Xudo xolosa keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Chorshanba kuni Qo'qonda ko'rishamiz, dushanba kuni Xudo xolosa Toshkent Sergelidan zo'r mashina ko'rsatdi. Va'da beraman sizlarga. Bosorasizlar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Mana tanrovkalarga ruxsat bor emas. Sizlar xizmatlarga muntazir. Rahmat. Sizga ham rahmat aka. Xo'p, do'stlarim, Xudo xolosa Andijon mashina bozoriga kelib olganmiz. Kunlar ancha isib ketdi, mana gap yo'q. Bahor bo'lib ketdi o'zi ham do'stlar. Xudo xolosa hozir sizlarga Damaslardan ko'rsataman. Damaslar laklari ko'p bo'lsa, shuning uchun ko'proq ko'rsataman. Aka, buni nima qilay? Qo'yamizmi, sotamizmi buni? Nechchi buni yili? 13-chi yilgi Damasdan boshladim do'stlarim sizlarga. Qaymoq rang, ko'ringlarchi, bitta 12 razmer balonlari bilan. Kraska qanaqa boy aka? Orqada bor xolos. Most, hadavoy, korobka. Motorlari yaxshi. Motorlari do'stlar yaxshi. Salonlarimiz mana ko'rinishlari, holatlari. Bemor choklarini ham ko'rib turibsizlar. Biz yosh chiqqan vloggermiz aka. 10 ta obunachimiz bor. Bemor telefonlasizlar. Benzin gaz yuraverasiz aka. Benzin gaz bezatgaz. Nech pul bu? 5.5 ming kami bor. Variant, barter, bankda nima deymiz aka? Hami bo'lar, taqdirga tan beribdi birat. Bozor qancha qildi? 45.
4500 ga do'stlar berilmadi. Aka qarang, 1000 1.5000 pulim bor degan obunachilar juda ko'pda bir poddeshka qilmaysizmi? Poddeshka bo'ladi. 1000 ga chiqaveradi. Yo, 1000 emas. 1.5 ga. 1.5 ga chiqaveradi. Nomerni ayting. 90 lik 201 60 05. 201 60 05 90 kodi bilan. Do'stlarim, mana xalqimni mana shunaqa paytda poddeshka qilmasam Mahmudjon qachon poddeshka qilaman deyapti. 1.5000 ga ham berib yuboraman deyapti do'stlar, mana. Bemol. Bosinglar, akamni sotib yuboraman deyapti. Telefon qilasizlar, naqdga ham arzonroq bor deyapti. Mahmudjonni xalqidan deb kelsanglar do'stlar, xudo xolasa promokod chotka qilib narxlarni tushiringlar, telefon qilaverasizlar. Akalarim, 2012 mana sizlarga qaymoq rangidan Damas 2 balonlari 12 ekan. Kraskalari qanaqa bo'y aka buni? Mashetda xolasi. Yurgani qancha yurgani? 313 ming. Motor hadavoylari yaxshimi? Yurgani chi yurgani? 313 ming motor hadavoy. Most chi aka, most qanaqa? Yo'g'i? Ana akalar, eshitdinglar. Ana ukam tiniq deyapti, mo'slariga ham javob. Hijolat to'p bo'lasiz deyapti. Pollarini ham bitta ko'rsataman sizlarga. Pol qismlari do'stlarim, bosaverasizlar. Tomondan pollari, holatlari, sijenya, chok qismlari, holatlari ham mana sizlarga. Nech pul bu, amak? Nech pul deb bozor yo'q hozir. Ayki, nech? Endi mana shunaqa paytda xalq poddeshka qilishimiz kerak-da. Arzonroq bersiz shuncha yaxshi. Nech pul deb ayting. He? Men endi kamaytib qo'yaman-da. Siz kamaytasiz, ko'paytirasiz. 4000 deng, 5000 deng. 5300 yana kam. 5300 akalar kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? Bank bozor qancha qilyapti buni? 4800 bozor qildi do'stlar. Borana 5200 kami bor. Borana, sindirib yuborishga 5300 kami ham bor. Ana bo'lmasa. Do'stlar, bemo ol telefon qo'ylar. Nomeringiz nechchi? 88. 161. Aha. 37-47. Bo'l, sağ bo'ling. Ikkinchi bo'ling. Yili nechchi buni? Arjon aka, hamma ko'rishib qo'ydik. Assalomu alaykum. Men shohxonamda har kuni ko'raman sizni. Rahmat. Masa, nima qilamiz? Mashina olamiz. Siz nima u? Mo yozganlaringiz 1000 dollarga beramasiz, mana bozorga chiqdi, berishmayapti. Telefon qilib chiqing-da. Ha, telefon. Videoda ko'rsating. Mana videoda ko'rdim. Mana seni mashinangmi? Ha, meni mashinam. Mana videoda aytgansan, mana o'zingni ovozingmi? Ha, meni ovozim. Endi berasan deysiz. Ha, bo'ldi. Tamam, olam Guliston. Gazi yomon. Gap yo'q. Sog' bo'ling. Ha, aka, nechchi dedinglar? 6 kraskasi qanaqa edi buni? Hozir tamam. U yerda, bu yerda bor do'stlar. Puli yengil, Damas 1 ni puliga berib yuboraman demoqda. Salonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi. Ichki salon afishka qilingan, patalkilar do'stlar, choklari va bu tomondan ham ko'rinishlar. Most, hadavoy, korobka. Mosta bor. Motor rasxoti yo'q-a? Motorda rasxotlari yo'q do'stlar. Xudo xolasa, bejavolat avtomashina. Mana sizlarga ko'rinishlari, choklari, tepa-tomondan holatlari, afishkalar ham qilingan, puli yengil. Nech pul endi buni puli? Hop. 3300 do'stlar, kami bor Damas 2. Gap yo'q aka, narx tushibdi, ha? Narxlar do'stlar, tutdek to'kilib boryapti bozordan bozorga. Tas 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 deb. Hozir nomerga murojaat qilasiz, Damas 1 deb puliga berib yuboraman deya. Variantga nech pulga berasiz? Bir 500 puli borga poddarcha qilmaysizmi variantga? 4 oygami? 3 oygami? Ya sizda pul ko'pda arzon. Hozir ash pul ham yo'q odamlarda. Yana tushirasiz. Achchig'ingiz chiqib qolsa. Ana bo'lmasa jigarlar, telefon qo'yinglar. Nomerni saytarib qo'ying aka, 88 lik. 161. 37-47. Xohlang buni oling, kapeyka narxda. Xohlang buni oling, o'rtoqlar, teng bahoda bosaverasizlar. Bucha akalar. Qo'shayman akam. 2010 kraskachi. Mos korobkalari zo'r. Kraska qanaqa aka? Kraskalar 30% bor. 30% kraskalari bor. Balonlarimiz ko'rib turibsizlar do'stlar. Salonlari mana sizlarga. Chexol, polik hamma o'kan behijolat deyapti. Yurgani 325 ming. Most, hadavoy, korobka. Most, hadavoy, korobka motorlar hammasi zo'r do'stlar. Balonlarimiz ham ko'rib turibsizlar holatlarini. Metan gazlari bor, orqa tomonlarini ham ko'rinishlari holati. Murojaat qilasizlar do'stlarim. Orqalarini ham bitta ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Mana jigarlar, telefon qilinglar. Puli qancha buni aka? 4.5.
4 yarım bin kam var. Variant? Variant. Banka veriyoruz. Banka veriyoruz. Bazar kanca kaldı? Bazar 37 kaldı. Numarız? Numar. 93'lü 694 67-72. Ne oldu ki? Bazar izlersin. Bunu ile ne edeceğim? 2004. Pulu kanca buna ki? Pulu 27 veriyoruz. Bunu dostlar 2700'ye bir oramen de yaptı. 2004. Hemme zararı kesot yaptı cigallarım. Kutamorlarım hem korular, halatlarım. Nomer hazır gel ki. Nomerler hazır gel. Telefon kılışı oradı. Haklayın bunu eker, haklayın bunu yapıyor oramız. Sağ olun ya ki. İnci böyle. 94'lü bunun nomeri. He. 94'lü 380-72. Böyle ki. Sağ olun. Hop, jigarlar telefon qilasizlar. Biz davom etamiz. Narxlar tushdi, davom etadi. Biz syomkalar qilishda davom etamiz. Buncha akalar, sen qo'shdimmi buni? Chep qo'shib qo'yaymi? Tajriba qildingiz-ku. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, bola. Umrli. Yo'q, nima bo'lyapti? Talba bo'lyapti jigarlar, vashi bo'lyapti. Bu necha pul bo'ldi ekan? Sotildimi keyin? Necha pulingiz aka? 10. Kraskachi? 30%. Yurgani qancha? 347. 347 min yurgan 2011 30% kraskasi bor do'stlar. Mana sizga ko'rinish xo'p. Moslar yaxshimi shepim? Yo'q. Hadova korobkalarichi? Motorni yangi qilib qo'ydim. Motor yangi qilingan most hadova korobkalar yaxshi. Puli qancha bunaki? Sizni xudo xolasa anaqalaringizga. Aha. 1700 dan o't beraman. 4700. Ayting, ayting. Eng maksimum, eng arzonini ayting aka, kapekasini. Olsa mosha sotdim sizni klientlaringiz. Gap yo'q aka. Aka 4300 ga beradi. Shuni to'r qilib qo'ysak bo'lmaydimi? Aka. Endi shuncha foyda qilyapsizlar, zararini ham nima qilinglar deymanda. Zararini 200 qildim. To'g'rimi hoj aka? 211 yili, 9 emas, ma'nojon. 11. 2011 da 4300 ga. Akalar, ber o'ramiz telefon qilasizlar. Bo'ldi, molim bor, qo'yim bor deganlargachi. Kutib, ajdani yo'llari bor do'stlar, telefon qilaverasizlar. Nomerni ayting. 94 132 aha. 74 74. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Bu ham baraka bo'lyapti. Shep necha yil bo'lyapti bu? Bu hali endi gaplashdi. O'chida bo'lyapti. Gaplashyaptimi? Xo'p, biz arzonlardan do'stlar ko'rsatish davom etamiz. Narxlar tushursin, biz videolarni qilaverdik. Sizlar like'larni bosaveringlar. Necha buninglar aka? 2010 kraskasi qanaqa? Kraska mana mana shu kapanaydi. Bor xolos mashina o'zgan. Yurganichi? Yurgani 620. 621 ming yurgan do'stlar. Motor hadovlari yaxshi. Motor hadovi, karobka, mos, dovji yo'q, zo'r. Chop, yurish turishida. Xudo xolasa siz ham arzon beraverasiz. Mayalar dujo arzon berishyapti, aka. Arzon do'stlar beraveryapti. Davonlari mana sizga ko'rinishi. Ha? Aha, aka. Ana ko'rinishlari do'stlar 622 ming. Mostlari yaxshimi aka buning? Mostlari joy-joydan? Hadovlari yaxshi? Benzin gaz yuraveradi. Benzin gaz yuraveradi do'stlar. Most hadovlari joy-joyda. Avtomashina mana sizlarga bu tomondan ko'rinishlari, holatlari. Kelishilgan holatda albatta chiroyli qilib beramiz akalar. Kechki salonlar afishiklari holati, patologlari ko'rinishlari bu tomondan holat. Pollari mana bu. Nech pul endi bu aka? 4800 do'stlar, kamini ham qilib beramiz. Variant qachi? Bankka qilib beraveramiz. Bankka qilib beraveramiz. Bozor qancha qilyapti? 4500 ming atrofida beraveramiz. 4500 ming atrofida do'stlar beraveraveramiz. Nomeringiz? 94lik 101 60 37. Ma'lum bor, qo'yim borga suraverasiz, sotib berishga. Xo'p do'stlar, shunaqa gaplar. Narxlar vashi. Vashi bo'lyapti aka. Bucha aka, yili nechchi buni? Yili 2009. Kraskasi qanaqa? 30% kraskasi bor, 2009-yilgi do'stlar. Damas bor ekan mana. Ko'raverasiz. Motorlar yaxshimi? Motor yaqinda qilingan. Qadavoy, mos, korobkalarchi. Mos hozir o'zi. Qayerda mashinasi bu aka? Xo'javot. Pulini nechchi pul deyapsiz? 4,5 ming kam bo'lyapti. 4,5 ming kam bor. Variantga berasiz. Kelishamiz. Kelishamiz. Bozor qancha qilyapti bozor? 37 qilyapti. 3700 qilyapti. Telefon nomeringiz? 99lik 037 28 80. Akalar, telefon qilinglar, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib ketamiz. Buni ham mana shu arzon narxda beraveraman demoqda.
Xudo xolasa do'stlar, arzonini qidirib yurib sizlarga ko'rsataman. Sizlar faqat like bilan poddershka qilsalar bo'ldi do'stlar. Qolganini bilan bizga qo'yib beringlar, chotka qilib qo'yib beraman akalarim. Bucha aka qo'shib qo'yim reklamaga. 3tasi oldi aka. Hop bilat. 3tasi opti deganlar uni ham. Damas 2 arzonlaridan like bosinglar. Kanalga obuna bo'linglar. Dollar kursini aytaman, 1,243,000 maydalanyapti. Sotib olsanglar jigarlar. 1,253,000 dan sotib olasizlar ekan. $100 nazarda tutyapman do'stlar. Andijon mashina bozori haftani juma kuni, yakshanba kuni bo'ladi do'stlar, kelaverasiz. Yangilardan ham bir ko'rsataylar. Yangilar narxi tushdimi, tushmadimi bitta ko'ramiz. Lekin o'sha 2019 ko'rdim bitta arzonni. Shab qo'shib qo'yaymi reklamaga? Necha yil? 21. Kraskasi qanaqa? 216,000 yurgan. 216,000 yurgan, 2021 3ta joyda petno bor ekan akalar, ana. Motor hadavoy mostlar yaxshimi? Qayerda mashinasi bu? Oydiki. Dolasa go'zal, tonirovkalar qo'ygan akalar. Ko'ringlar mana. Linonim bor ekan akalar. Afishka qilasizlar ekan, chexollari bor. Orqa tomoni endi yil yangi ochmay qo'raman. Boyaga puli qancha buni? 7000. Variantchi. Variantdan bera olamiz. 4000 puli bor. Yilini necha dedingiz? 21. 21 7,5000 kam bor akalar. 5 oyga bera olamiz variant. Necha puli borga? 4000. 4000 puli borga 5 oyga. Namangan, Farg'onaga berasizmi? Liboy joyga beraman. Liboyga do'stlar ketaveradi. 4000 puli borga 21 mashina variantga akalar. Keyin 7,5000 naqdga kam bor. 7 nafasda bermaysizmi? 19'da lekin olishni ertaman. Nomerni ayting bo'pti aka. 90li 545 3880. Bozor qancha qildi? 68. 6800 ga do'stlar berilmabdi. Bozoringiz bersin aka. Mana do'stlarim yangilardan ham arzonroqdan ko'rsatadiganlarga arzondan ko'rsatayapman. Bucha. Sotmaysizmi? 2014. Malami? Nech pul bu aka? 5,5 mingga beramiz. 5,5 mingga do'stlar 2014 ni beramiz. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza. Yurganichi? 447,000 yurgan. 447,000. Mostovoz bormi? Mostovoz yo'q. 13 diska balon do'stlar, mostovoz yo'q, chexol poliklari bor. Benzin yuram? Benzinga ham, gazga ham. Benzinga ham do'stlar, gazga ham yuradi. Pollarini bitta ko'rsatib qo'yaman endi aka. Qayerda mashinasi bu? Bu Jahon bozorida mashinasi. Jahon bozor tomonidan o'rtoqlari qoravorasizlar. Ana holatlari, ko'rinishlari, pataloglari, butamondan holat. Kelishtirib beramiz. Bozor necha pul qildi aka bozor? Bozor aka 5200 qildi. Do'stlar, mana sizlarga bozor 5214 qilishibdi. Aka nomerni ayting. 97li. 97li. 580 0949. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Hozir hamma akalarim ukam pul bo'shatishga sotyapman, shuning uchun arzon berib yuboryapman deyapti. Shuning uchun do'stlar, yili yangilar 6800 ga berilmayapti. 14lar mana 5200 ga bermadi, 5,5 ga berib boraman deyapti. Yana nima kerak? Mashina qilib ayt top qo'ylar. Kapeyka bo'lib ketdi aka, kapeyka. Necha yil? 15. 15 kraskasi qanaqa buni? To'tta detalda bor ekan do'stlar. Mostinichi? Mostiga ham javob. 349,000 yurgan, motor qilib qo'ygan ekan do'stlar, mostiga ham javob. Benzin yuradi do'stlar, balonlarimiz ana. Benzin, gaz, bezatgaz yuraveradi. Qayerda mashinasi bu aka? Oqyor. Oqyor. Oma hamma arzon atayapti mashinasini. Siz ham arzon qilib bering endi. 15 dedingizmi? Ana do'stlar, hozir 14 ni ko'rsatdim 5500 ga. Bu do'stlar 15 5400 ga ekan berib yuboraman deyapti sindirishga. Yo'lini ham qilib berasizmi bundan ham? Yo'lini ham qilib berasiz. 5 atrofidachi. Variantchi variant. Variantga do'stlar qilaveramiz. Telefon qilasizlar. Necha pul borga variantga aka? 3000 pul borga beramiz. 3000 pul borga beraveramiz. Nomeringiz 99lik 143 44 77. Gapiyo bozoringiz bersin. Akalarim, narxlar tushdi, davom etaveradi. Biz topovi videolarda ko'rsatishda davom etaveramiz. Sizlar qancha like bosinglar, shuncha arzonlardan ko'rsataman do'stlar. Davom etamiz. 21 da ko'rsatdim, 15 da ko'rsatdim, 14 da ko'rsatdim, 90 98-yilni ko'rsatdim. 18 siz ham arzon berasizmi aka? Naq arzon mashinalar bo'lyapti do'stlar. Kraskasi qanaqa buni? 2018 kraska toza, jinde petnosi bor. Yurganicha aka buni? 133 ming yurgan do'stlarim, mana sizlarga holat ko'rinishi.
İçki salonu afişirken patolog kısımları dostlar, tanirovka aram kalingen ve butomondan korunuşları, xolatlar. Yap sözü yok dostlar. İyim o. Ve bu xolatlar kurganlardık. Winron Motor Oil digenden eke. İyim o, alcı gelir bas orası, afişirken aram kalingen. Neç pul bu haki? 6700 de yapız. 6700 de yapız. Bir oranımız. 18 de yapsa? 133 bin yürgen tozu. Onu yürüyen bu ama kemini hem kıveramız mı? Gitçe rozanı günü de ötü veremez. Bana bu mesela dostlar, ondan hem kemi bırakken. Hake, varyantçı. Numarada hati. 95'li. 827'de. 30.08. Hake bazı arız versin. Sağ böyle. Dostlar, telefon kılalımız. Yapıyor. Bas orası. Neçi bunu ile? 18. Kras kas kanak haki? Ha, korsatasın mı? Haki. Boğranı korsatama. Kardeşli. Makirde. Aha. Kötü kepeler makirde bor. Maktama pasada silingen diye getirdim. Yürgeni kanca bunu haki? 170. Mustavaz bu mı? Şehler özünüki hemen yok. Aha. Yok. Motorları için? Muz, kalıpta motor tanım. Motorları hem tanık. Muz diye hem tanık uken bir attı. Telefon klaslar, salonlarımız bana sarı korunuşu afişip ki tepe tamam, kolatları, polları. Baya ki kıskası bir 12'den 13'den başını korusatın. Vay şey arzon nartayt yaptı. Sındırı varış ki neç pul yapsalar bunu? Bunu 6200'den az günü ötü veremem. Az günü ötü biraz. Variant ki açın. Variant ki banka veremem. Neçiniz bunu yeline? 2018, 171 bin yürüyen. Aynen dostlar, 171 bin yürüyen. Banka hem yapmış uğramız. Dostlarım bana sarge 2018, yine hem arzona kadar. Ahırını neş bulayım kursattım. 6500'e veremem de gelin kursattım. Bu 6200'den utuban veremem de yaptı. 18 kadar. Narklar vahşi bomba böyle yaptı. Numer derdi? 90'lik. Aha. 217, 06, 71. Fakat vadiye ortalar. Aha. Vahadan ki günler ki satılıp getip kalı yaptı, kızılat bu kalı yaptı. Şunu halde. Böyle oradı. Bazar izbersin. Selamat olayım. Sağ olayım. Hakikaten telefon kulağımız, Allah'a çıkalımız, gazını bas uğramız. Bas İngilizler. Mahmudcan, ukem, bazar arzon beri yaptı, zararı satı yaptı. Minem kere bu arzon kılıp, sindirişke beri varaman diye. Pul boşa çıkaker. Bu video vahşi bomba buldu. Hep plus bana kadar pulin tanirovka damas gördüler mi bazarı? Körmediler. Ruhsatı bağmış hep. Eğer ruhsatını op koygen, yile? 20. Kraske açın. Kraske açın mı? Maşette cidde. Maşette dostlar cinde borakken. Halatlar. Yürgeni kanca hake bunu? 145 bin yürgen dostlarım. Benim oğul telefon kılı uğraşlar. Bana sarge yon tamonlardan hem korunuşu. Motor, hadavoy, karopki. Must. Mana dostlar ko'ringlar holatini. Mashina polni shumka yixi shumkan boplab, afshipkan ham yorib yoribsizlar. Bu afshipkani qay pasvet qilib, xullas ochiq joyini o'zi qo'mayapti. Yopib qo'yibdi Ramazonga cho'tki yig'ilib. Choklari mana do'stlarim. Hol salonlarni ham Mahmud Bratchikka ko'rsatdiganlarga mana akalarim ko'ringlar holatini, ichki salon orqa tomon, otalki. Nech pul endi bu aka? 7.5 mingdan o'tib beraman. 2020 yıl dostlar 7500 dolar kamiyen bor. Probegini bir tane koyun. 145 bin yürgen. Yettiğini pasçı bu lan. Variant çi variant. Variant tam. Geliş uğramız dostlar. Variant ki ne çöp pulu borge? Turmin pulu borge. Akalarım gaplaşağımız morocat klaslar. Numer da ayetin yanki? 33'lik. 510. 510. 0308. Cigarlar telefon klaslar. Tristar arca balondan, yumuşak balondan müracaat kılıp yapıyor arkadaşlar. Like basıp bir şey sen çıkmasın.